Tur bolam, soat 1 bo'lib ketdi-ku. Обед gacha ham uxlaysanmi? A turib taksi paksi qilsang bo'lmaydimi? Hop oyi. Dushanbadan boshlayman. A tura qolsangchi, nima bu yotish? Hop dedim-u. Dushanbadan aniq boshlayman. Qarzingni qachon berasan? Zo'rarkansan-u. Olasan dushanba kuni. Nechta dushanba o'tib ketdi, bera qol. Namuncha tirading, bo'pti, olasan. O'rtoq yaxshimisan? O'rtoq yaxshimisan? Ketdimi? Qatga? Zalga. O'zing chuqur. Dushanba kundan chiqarma. Bir yildan shu dushanbani kutasan. Ozib ketganingni qara. Bosh xotirma ketdi. Javob beraman. Shu kelayotgan dushanbadan chiqaman. Qara de o'zing. Xo'p. Chiqamiz. Bo'pti, yaxshi borib kel. Akmal aka, sizga bergan kitobimni o'qishni boshladingizmi? Qanaqa kitob? Voy, esingizda ham yo'qmi? Kecha sovg'a qiluvdim-ku. Esimga tushdi. Bo'ldi. Dushanbadan o'qiyman. Har doim shunaqa deysiz. Bitta ishni boshladingizmi, oxiriga yetkazishni o'rganing. Va'da beraman. Dushanbadan o'qiyman. Bo'ldi. Ha, ketdik. Qachongacha bunaqa yurmoqsan? Ha bitta ishi boshini ushlasang bo'lmaydimi? Ha kop-katta bola bo'lib qolding-ku. Dushanbadan boshlayman ular. Mayli. Voy bolam, mani tashlab qayoqlarga ketib qolding? Bolam, bolam. Bolajonim.